bu laklangan holatda, aka mana yonboshdan qaraganda yirtillab turadi, nur qaytarib turadida bu. Kechqurun svet yoqqanda ham xullasmonda nur tushadi. So'kilam laklangan. Chirishini aytdik, chirimaydi dedik. Keyin buni temir profili qatirsa ham bo'ladi. O'zlarimiz gipsa karton Ha, qatiryapti. profili qatirsa ham, regi qatirsa ham bo'ladi. Ikkovi ham bir xil xizmat qiladi. Nechili regi ishlatiladi bu yerga? Bu yerga to'rtli, ikkili, yana ikkili bo'ladi. Buni ko'rdinglar mana, endi bu. Menga ko'proq yoqqan fason shu bo'lgan edi. Bu ham yaqindan beri rasmiyatga kirib ketdi. Ha, bu ham. Tunki fon ham seri bilan oq tiniga kirdi. Mana regasi aka, xudo xolisa regi. Bu paytda boshqacha anaqada qilingan ekan. Lekin u uji qorayib, kuyganu, lekin 9 yil bo'lgan bu regaga. Musofir davlatda turiban zakaz bersa, uyga olib borib, tushiradigan bolalarimiz ham bor, tushirib berishaveradi. İşhanemiz katta, Weber'lar köp. Bunun mobada köçse, içi hem ödünün rengi de buladı mı? Köç, bu... Köç mü? Bu rastor var o. Rastor üstüye koyuladı bu. Sefam güdeyim kattayken doğrusu. Katta abim de çıkartırken. Aki, mesela başladan başlayıp, narkı, ne kadar ne tutacağız? Bu oldu bu faske görünüşte işte ya, kızılge seri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijondamiz. Ya'ni bugun sizlarga uyga fasadni plita qilish necha pulga tushadi? Shu mavzuni yoritib berish uchun yetib kelganmiz. Agar bu 3ta qo'shni bir-biriga havas qilib, shu fasadni plitalardan har xil ranglardan foydalanib bitkizishgan ekan. Xudo xolasi sizlarga bularni 1 kvadrat metri bu xonadon egalariga necha puldan tushgan va fasadni plitani necha puldan necha pulgachasi bor va sifatlari qanaqa? Shular haqida sizlarga batafsil tushunchalar berib o'tamiz. Video roligimizni oxirigacha tomosha qilasizlar. Akalar, video boshlashdan oldin pastga klass tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlardan pul olmaydi, bizga pul kelmaydi. Faqat videolarimiz tegishli odamlarga yetib borish uchun shu klass tugmachasi kerak bo'ladi. Bosib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Qaranglar, bu laklangan, narga laklanmagan. Xullas, laklangan bilan laklanmaganning farqi qancha muddat xizmat qilishi, shular haqida ham tushunchalar berib o'tamiz va O'zbekistonning qaysi nuqtasida bo'lishidan qat'iy nazar bemalol fasadni plitaga zakaz berib, uyingizni bitkizishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa Omadbek aka bilan birgalikda sizlarga tushunchalar berib o'tamiz. Aka, og'irmang. Assalomu alaykum aka. Qachmayapsizmi? Rahmat aka. Ammo qo'ni-qo'shnilar bir-biriga qarab har xil qildiribdi. Ha, bu akamiz mana paltarashga toshdan foydalangan. Qarasa trend bo'ldi, bilsangiz 2023 yil oxirida. Ha, bu 3 xil rang deyiladi-da bu. Bu oranjiy, sariq, orqasi qora. Bu laklangan holatda bu aka mana yonboshdan qaraganda ham yirtillab turadi, nur qaytarib turadida bu. Kechqurun svet yoqqanda ham xullasmonda nur tushadi. So'kilam laklangan. Bu so'kilam mokri rang, laklasa shunaqa to'qaradi bu. Mokri rang. Endi buni chang bo'lib kelsa nima qiladi deganlarga kachirni ursa ham bo'laveradi. Bu orasidan suv tushib, tunukaga tushadi, tunukadan yerga tushadi. Orasiga o'tmaydi ichiga. Ichida reka bor buni. Rekani chirib ketadi deganlarga u reka chirimaydi. Bu orasida ventilyatsiyani havo aylanib turadi. Plastiklardan qanchadir miqdorda havo aylanib turadi. Ichiga suv o'tmaydi. Rekaga suv tegsa chirishi mumkin, lekin bu orasidan suv o'tmaydi buni. Orasi zamoqlari bor, zamoqlari bekitadi suvni yo'lini. Demak, anaqa chekalarni shu tunka bilan birga nima qilar ekanda, yopilar ekanda? Ha, bu orasi tunaga qo'yib, ustalarimiz ham bor, spetsialni bo'lib ketgan ustalarimiz ham. O'zi ancha yildan beri chiqarasizlar buni? Ha, xudo xolasa, Osexga borganda o'zi chekta ham ko'rsatib o'tamiz. Aka, qarang, hozir mana endi siz bilasiz, sotayotgan odam eng trend bo'layotgan fasonlar qaysi bo'lyapti? Ko'p. Hozir eng trendga chiqqan shu, shuni lazeri bor, manaqa kichkinasi yo'q, lazer sveti, u ham silliq, manaqa chang ushamaydi u ham. Rasa trendda hozir ham tushmaydi u trenddan, xudo xolasa. Nimaga u chang ushamaydi u? Bunimiz 65 ming so'mda, hozir arzon qilib qo'ydi narxda, aksiya bo'lyapti. Buni lazeri ham bor, u ham 65 ming. Hozir buni 1 kvadrat metrdan sizlar 65 ming so'mdan beryapsizlar. 1 kvadrat metrni 65 mingdan beramiz. Bunga oq sement, eron sement ketadi bunga. Bu so'kilimiz 55 mingdan mana. So'kilam arzon qilib qo'ydik, so'kildi ham. Endi xulosa qilasiz, men yana savollarim bor aka. Buni mobada ko'chsa, ichi ham o'zini rangida bo'ladimi? Ko'ch bu aka ko'chmaydi, bu rastor bor u. Rastor ustiga qo'yiladi bu. U rastor umuman bitta bo'lib ketadi u rastor. Ikkovi ham haliga bittasi qurib qolgandan keyin qo'yilmaydi-da bu. Hozir ish mobaynidan ko'rsatib o'taveraman. Buni ko'chib ketadi, mana qarasizga 20 ming garantiya beraveramiz bunga.
Keyin buni rangi yo'qolishchi, rangi yo'q. Rang rangi yo'qolmaydi, laklab qo'ysa yo'qolmaydi, rangi so'kildi, ko'proq anaqa loy tayadi, anaqa suv sachraydi, shunda rangi o'zgarishi mumkin, laklab qo'ysam o'zgarmaydi, o'zi so'kilib pisani laklanish kerakda. Fasad laklanmasa ham bo'laveradi, rangi o'chmaydi aka buni. Masalan, anaqa seriyaga qora desa ham, oqqa sara desa ham qo'yib beraveramiz. Qanaqa fason desa-da? Hayolga kelgan rangni aytsa ham qo'yib beraveradi. Tushunali. Endi aka, endi nima? Fasadni plitani afsariy bor degan savolga men buni bir tashlash chiqdimda. Bu sezon tanlamaydi. Yo'q, sezon tanlamaydi. Qishda chillasida qor yog'ib turgan paytda ham qilsa bo'ladi va har qanday devor. Har qanday devor. Shlaga bulog, pena bulog, xong'ish, pishig'ish ketaveradi. Mana aka hech narsa yo'q bo'lsa ham shunda profil qo'yib turib, profilni qotirib olsa ham bo'laveradi buni. Shunaqa. Keyin misol mana to'y qilayotgan bo'lsangiz, sizga срочно fasadni chiroyli qilish kerak bo'lsa, devoringizni o'yib yurish yoki devoringiz qashqa bo'lsa, uni o'zgartirish, suv qilish shart emas-da. Yo'q. Primay bosadi buni. Tezlik bilan. Tezlik. Aka 4 kun ichida aka 200 kvadratni qatirishgan ustalarimiz. To'yga 4 kun qolganda ustalarimiz toshimiz tayyor bo'lgan, ustalarimiz borib 4 kun ichida qotirib, laklab qo'yishgan. U shunday. Masalan, срочно bo'lsa ham qilib beriladi. Nechili rek ishlatiladi bu yerga? Bu yerga 4li, mana 2li, anaqa yana 2li bo'ladi. Yana 4li ko'proq. Xullas, qanaqa reka desa, shundan qilinaveradi, to'g'rimi? Ha, o'zini mablag'iga qarab qilinaveradi reka. Rekasi, usta haqi materiali bilan majoy necha pulga aylanishi mumkin? Endi bu o'tgan yilgini hisobga olganda, bu yil hozircha 180 mingga aylanyapti. O'tgan yil 160 mingdan bo'lgan. Endi kelganda bir o'tgan yil narxida bir 170 mingga qilib beramiz bo'lmasa. Usta haqi, material, vodiy ichiga. Uydagi faqat pul sanaydi xolos. Pul sanaydi, lesa abetini qilib beradi, shu samolyotini olib beradi. Bu tunukalari ham ichida bo'ladimi shunda? Tunukalari kimgadir tunuka yoqmaydi, kimgadir yoqadi. Tunukasini ichida kelishamiz uni. Kelishilgan holda bu. Tushunali. Hozir bu 65 ming so'mdan siz jo'natib yuboringiz, siz jo'natib yuboraverasiz. O'zi xohlasa, uyda turgan, uyda turgan holatda buyurtma bersa bo'ldi. Bizning kartamizga pul tashlab beradi-da, yarimini tashlasa, yarim chiqarib yuboramiz. Tushunali. Bo'ldi, bunisi demak, o'rtacha shu 170 minglardan tushadi 1 kvadrat metri. Endi keyingi, o'sha 2022 ni trend. Ha, bu lazer svetimiz. Glad keladi, bu silliqi, bu laklanmagan holati. Ha. Xira turgan nimasi laklanmagan. Laklansa zo'rab qoladi. Laklansa shunaqa yirtilib qoladi. Bu sokilimiz laklangan, bu Dakota deyiladi sokilni nomi. Agar xohlovchilaringiz ora-orasini bittasini sariq qilib, bo'yab beriladi bu didiga qarab. Bu laklasa ham manaqa to'qarib, yirtilib qoladi. Lekin laklamagani ham yaxshi buni. Laklamasa ham cho'tki turib qoladi o'zi bu ham. So'r. Ko'rib turibsizlar. Buni kvadratini necha pulga qilib berasiz? Bu ham 65 ming, bu sokildikini ham 55 ming qilib beraveramiz. Bir kvadrat metr. Bir kvadrat. Dastavka masalan, misol uchun sizga 100 kvadrat jo'natib yuboring, Samarqandga desa, dastavkalarga qancha qo'shilib qolish mumkin? Dastavka aka biz faqat yuklab beramiz. Arzon-arzon mashinalarimiz bor, yo'l kirasini o'zi to'laydi uy egasi. To'lab olib qoladi. Ha, bizni o'zi haligi mashinalarimiz bor, klientlarimiz arzon olib borib beradi. Tushunali. Aka bu yerda taxminan necha kvadratlar bo'lgan? Bir 200 kvadrat bormi? Bunimiz mana paltarashiga ko'rinishdagi toshimizga, aka ko'chasiga 80 kvadrat ketgan. Uyini ichi ham bo'lgan, o'sha 150 kvadrat ketgan buni. Hozir uyga uyichiga kirmay qo'yaramiz. Buni ko'rdinglar mana, endi bu. Menga ko'proq yoqqan fason shu bo'lgan edi. Bu ham yaqindan beri rasmga kirib ketdi. Ha, bu ham tunuka fon ham seri bilan oq tunuka kirdi, fasad ham shu. Shu fasad ham shu. Sariqqa qora, endi bu oqqa qorasi ham trendga chiqyapti. O'zi hozir trend yuribdi ham bu oqqa qora. Endi bu sariqqa qora bo'lgan. Bu laklanmagan, bu fasadi sokili laklangan. Kimdir laklasa ham bo'laveradi buni. Laklasa ham cho'tki turib qoladi. Bizda qimmat bo'ladimi laklash? Yo'q aka, 1 litr lak 7 kvadratga yetadi. 1 litr. O'zi fasadni laklash shart emas-da. U sokil laklab qo'ysa bo'ldi. Fasadni endi xohlagan didiga yoqqanlar laklaydi. Necha pul turadi 1 litri? 1 litr lak 3 litr 100 ming turadi aka. 21 kvadratga yetadi 100 ming so'm. Hozir bir 150 ming atrofida bo'lib qolgandir lak. Lak qanchadan ishim tushmadi lekin. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunali. Tak. Chirishini aytdik, chirimaydi dedik. Keyin buni temir profiliga qatirsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Gipsokarton qatirsa ham. Profiliga qatirsa ham, regiga qatirsa ham bo'ladi. Ikkovi ham bir xil xizmat qiladi.
ат козлариге, нека туника фонда фада на сям болада. Леген наш. Сола неш пода назмат креп таки озе. Усаки Андижан ити гели минна, хотар шея дусано ке, леген списан усталар, чакен чаки тиру койшаде. Э ваха тараплаге, енди келишлиге нахзе чикшаде улар. Буям нахе 65 ми. Буям 65 ми, сокл 55 ми. Чунали. Мен буярда гиванета хамаса пасти бархал, нахе пасти бархал, умма муз бархал нахе ге, енди аке сиях кёчек. Сехта ям, башет ванет лабора, зорок матро. Бар, сехта это вибри кёп. Кетти бомзам сехку тамс. Хурматли обуначилар, биз сехке етип келдик. Сехам жудаем кетти екен дорусу, кетти абиомды сарисаркен. Аке, мас башетан баштап, нархы, накалар найтып өтсез. Болды, бу фаски көрініште, я, кызылге сери. Бу 65 мин сомдан бузу. Өзі, бу ишханада, ин арзан таш 45 миндан. Сайсан минга дор, масана манондан десе, уни видео давомида келишаверамиз анага, телефон қилса келишаверамиз. Ҳар биттаси нархини айтса, оз видеога узайиб кетади. Манага тошларимиз ҳам чиққан, янгилик. Энди бунга ашу бу ҳам терилганда ўта серьёзный нарса бўлиб кетади бу ҳам. И кимдир булар ҳам қизиқади, худо ҳоласа бир ҳафта мобайнида чиқади бу тошимиз ҳам. Хитойда қилдириб келдик матрисани. Бу ҳам ҳозир видео қилган жойимизда қайканда. Ҳа-ҳа, у ашу 65 минг сомдан бу. Буям 65 мин, мана мавлар 55 миндан мана. Мен чиройли нарсалар буям. Мана 55 миндан сокулга, у ям чотки туриб кади, калинлиги 2 см. Але симмеди анча мунчага тепса ҳам, манака Дубай кўриништаги фасонларимиз бор. Бу чангликнинг сабаби энди ишхона. Ишхона, баъда семен солинади, семен чанги чиқади, ўтиради, мин тозалаганимда яна чанг бўлиб кетаверади. Энди буни ювадида энди иложи. Суви суви кетамди бу. Суу қанча суу тегса, шунча мустаҳкам бўлиб кетади-да, бу бетонда таркиби оқ сементда бўлади булар. Нима деса, суу теган сари ўта тош бўлиб кетади бу. Тушунарли. Булар ҳам ашу видео қилган жойимизда қилган. Энди бу мана травертин кўриништаги фасонимиздан бор, бу ҳам необычный нарса. Ўта бу ҳам серьёзный трубка деволди бу ҳам. Тушунарли. Бу ҳам чотки нарса. Кейин ичкарида ҳам. Манака 2 хил светда моноз тушиб кетади деганларга растворни кўрсатиб ўтиб кетай машина, манака бўяб қўясизлар деганлар ҳам бўляпти. Бу раствор, акалар, ҳозир кўрсатай. Мана устига қўйилияпти. Ҳозир раствори. Мана акалар, бу раствор, мана. Бу бетон мана, бу семент мана. Мана тушмайди бу. Устига мана қора. Бу ҳам оқ сементда мана. 600 маркали сементда қўйилади устига мана. Бу ҳам семент бор ичига мана. У қатиб қолмаган, ҳеч қандай бўя эмас, семент. Бир-бирига гипсашиб кетар экан-да. Ҳа-ҳа. У қанча катта объём бўлса олаверамиз. Бунақа хонадан 5 та бор, бу хона 80 квадрат чиқади, 400 квадратдан кунига чиқади. Қанча катта объём бўлса ҳам олинаверади, дом. Манага дача ва ҳар хил нарсалар бўляпти ҳозир. Қанча 1 кун, 2 кун узоғи, бўлса 1 ҳафтада экиз берилади. Соқилларимиз булар. Каришневый бу, лакланади булар, обязательно лакланса тоқ бўлади. Тоқ свет ҳали видео ромайда кўрсатдик, соқилимизни ашқа ранги киради бу. Лакласа. Шунга телефон раqamlarini экранда қолдирамиз, Telegram WhatsApplar бор. Бор, Telegram WhatsApp. Четда юрган акаларимиз бўлса, мусофир давлатда туриб заказ берса, уйга олиб бориб, туширадиган болларимиз ҳам бор, тушириб ҳам беришаверади. Мана кўрдингиз. Ишонамиз катта, Viberlar кўп. 100 сомдан ошиб вибер бор, келади ишхонага, танлайди, либосини арзон қилиб берамиз. Хўш, мана энди ташқарида вариант чиқ қўйиб қўйилган. Бу ҳам зўр фасон экан-а? Ҳа, бу ки номи камбривинни, бу лакланган ҳолати, бу лакланмаган ҳолати. Бу девор ва чанг эътибор бермаймиз акалар, бу 2009-йил очилган ишхона, бу тош қўйилганига 11 йил бўлди. 11 йилдан бери турибди акалар бу. Ашунча мана қолиб кетибсизми? Устидаги лака куйиб. Ҳа, лака бу анака Туркия лакдан қўйилганда бу. Туркия биз лак тавсия қиламиз акалар, унака бўлмайди. Қойил, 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 зор-зор. Қани, живой анака мисол. Ҳа-ҳа. Бу 9 йил бўлди бу қўйилганига, у ҳозир фақат қуёшга қараб туради. Ҳа. Ҳа, ҳеч нарса бўлмайди бу. 9 йил. 9 yil ham chakana. Bu pastga nomi, 9 yil endi.
نیست تیله بیتی لشش کیته تو کوزیدن. بو پاشو سکول تون مال آگیم بولو را سکول دیگه با سکول ناتشکر روات تکرگال آریگه رام که خسیم بولو را دیگه. سکول هم زالی عاد کنن من کار هنچه یک بوده بیارم از دیگر لارم از منه میشه حالا تو بولاد منه. چه هکی اینا خب آماده؟ خانه کسر بیت اصلا بوش هستیم از کیره ده تو کدیل ده ریکس خانه حالا تو درست. بو ریکس منه هکی میاد تو کدیل بونیم. من ریکس هکی ده حالا سری که پایت باشه سعی نکرده کنی گناه کنه؟ اشکال داره ریکس تری هست. ریکس او یکی خورایه. شیگانه لیکن 9 سال بوده بوده ای که من این اوفیس ما دیگه 9 سال بله یا پیوک نخلار این ارزان کاربش می‌نن باشه نده؟ ای کاربش می‌نن باشه نده سه سامینگ دور بار ویدا تاشلر ماست که ویبر که بگیرن بو سکول دیگر نیست ای تاش ماست بونی عتیان حالا کیه نه این دسته کوی بیرون لوده علی عتیان ترافیتی دیگر نیست ای تاش ماست بیام چطور کی ترک کرده؟ من گوشی گذاشتم از اکیلا. کابان چیکار شد؟ من بیت که پیشت 3 هزار نگارانه من همش بولاده، بولار 90 میلیون. کلینکر. بیام از یکی ازش دیزاین بار، کلینکر دام بیام چطور کی نرسه من ما لایک لانی حالات من اول لایک لان من حالات. تو کرده لایک سپس. من سوکلم از اش بیالیم سوکل دام بیام چرا ولی تر ادم سوکل. آقا چنانلی مازل انجام ده انجام و تلو آخه سه چند ترم از انجام بزرگ آلمان زن شانه لکیب تار تار زن شانه لکیب بگم چند ترسه کیلو راست لکیب نامزد تلفن را گوشی آب راسته ها ها دخالت زنی